Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda bo'layotgan muhim voqealar bilan efirda xabarlar, studiyada Hurmatay Nurmatova. Bugun dasturimizda Qoraqo'ljadagi qorning oqibatlari to'liq bartaraf qilindi. Yopilgan yo'llar ochilib, elektr energiyasi qayta tiklandi. O'shda botulizm ko'paydi. Zaharlangan bir odam vafot etsa, yana 14 kasalxonada. Temperatura chiqib, же bo'lmasa aябай qattiq o'rib, boshtalmagan belgilari bor-da. O'shda avtobuslarning 3-liniyasi ochiladi. Yangi qatnov Qulatov bilan Manasota hududiy kengashini biriktiradi. Kamchiliklar ko'p-da, bu Xitoyning mashinasi. Emesi qiyin ekan zapchastlari. Jaloloboddagi maktablarga o'txona qurish zaruriyati tug'ildi. Markaziy issiqlik tizimiga ulashga mablag' yetmaydi. O'lkaning uzoq hududlarida huquqiy savodsizlik ko'paymoqda. Holatdan chiqish uchun hududlarda bepul yuridik markazlar ishga tushdi. O'zgacha tushdik tarafda shu dokumentlar yo'q jarayonlarimiz ko'p bo'lyapti. Qoraqo'ljadagi qalin qor sababli yuzaga kelgan muammolar hal qilindi. Bugungi kunda Qapchig'ay, O'ytol, Qiziljar, Alayqo qishloq hukumatlaridagi asosiy va ichki yo'llar ochilib, elektr energiyasi berildi. Shu bilan birga uyali aloqa ham qayta tiklandi. Bu haqda hukumatning O'sh oblastidagi vakili Talaybek Sarbashov hudud bilan tanishib chiqib bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, favqulodda holat vaqtida vaziyatdan chiqish uchun tegishli ishlarni olib borish yo'nalishida berilgan topshiriqlar bajarildi. Eslatib o'tsak, Qoraqo'lja rayonida 18 noyabrdan boshlab favqulodda vaziyat e'lon qilindi. Rayonda qorning qalinligi 1,5 metrgacha yetgan. 20 noyabrda rayondagi 9 maktabda darslar to'xtatilgan, shuningdek 5 bola bog'chaning ishi vaqtincha to'xtaganini rayon yetakchiligi xabar qilgan. Parlamentning 5 komitetida yetakchi almashdi. Jo'g'org'i kengashning bugungi yig'inida byulleten orqali yashirin ovoz berish olib borildi. Natijada ijtimoiy masalalar, bilim, ilm, madaniyat va sog'liqni saqlash Gulqan Moldabekova, agrar siyosat, suv resurslari, ekologiya va hududiy rivojlanish komitetiga Aytmamat Nazarov, xalqaro ishlar, mudofaa va xavfsizlik Asqarbek Shadiyev, byudjet va moliya komitetiga Tabaldi Tillayev, huquq tartibi, jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi kurashish komitetiga yetakchi bo'lib Mirlan Jenchoroyev saylandi. So'nggi 6-chaqirilishdagi Jo'g'org'i kengash o'tgan yili saylangan. O'sha vaqtda tuzilgan boshqaruv koalitsiyasi bu yil 24-oktyabrda tarqagani sababli unga kirgan ayrim fraksiyalarning vakillari komitet rahbarligidan ketgan. O'shda botulizm ko'paydi. O'tgan haftada konservalangan mahsulotdan zaharlanib bir kishi vafot etsa, hozirda kasalxonada 14 odam davolanmoqda. Shifokorlarning tekshiruvida ularning organizmida botulizm tayoqchasi aniqlangan. Ularning biri 3 kundan beri jonlantirish bo'limida. Botulizmning xavfli turi bilan og'rigani sababli ahvoli og'ir. Qolganlarning sog'ligi qanoatlantirarli. Botulizm kasalligi va uning kelib chiqish sabablari haqida navbatdagi lavhada. Botulizm sabab vafot etgan so'nggi vaziyat 18 noyabr kuni ro'yxatga olingan. Unda Qorasuv rayonining 52 yoshdagi yashovchisi O'sh oblast kasalxonasiga konservalangan mahsulotdan zaharlanib murojaat qilgan. Bemor 3 kun jonlantirish bo'limida yotib, biroq zahar butun tanasiga yoyilib ketganligi sabab vafot etgan. Bugungi kunda mazkur bo'limda botulizmga chalingan yana 14 bemor shifokorlar nazoratida. Ular o'z vaqtida shifokorlarga murojaat qilishgan. Temperatura chiqib, же bo'lmasa aябай qattiq o'rib, boshtalmagan belgilari bor-da. O'shonduktan birinchi gana o'zi qurg'ab, ko'zine bir narsa eki bo'lib ko'ringanda, же bo'lmasa jutungani nacharlaganda bizga qayrilishi kerak. O'sh shahrida so'nggi 1,5 oyda uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotlardan zaharlangan 5 vaziyat ro'yxatga olinib, undan 13 kishi jabrlangan. Botulizmning bir necha turi bor. A turiga chalinganlarni aksariyat hollarda saqlab qolish mumkin emas, sababi unda zahar butun tanaga tarqaydi. O'shda ro'yxatga olinganlarning ko'pchiligi B turi, boshqacha aytganda yengil turida 3 oy davolanib sog'lig'ini qayta tiklash mumkin. Gümöndü болып саналған үй шартында жасалған жалпы салаттардан, тұздалған бадырыңдардан жана башка түрдүү үй шартында жасалған консервация продуктларынан
колдонбоого чакырабыз. Botulizm zaharli toksin bo'lib chiqaruvchi mikrob. U meva sabzavotlar o'stirilgan hududlarda bo'lib, mahsulotlarni qish mavsumiga tayyorlashda qoidalarni saqlamaslik oqibatida bankaga tushadi. Shu yo'l bilan havo yo'q yerda zaharli moddaga aylanadi. Uning belgilari mikroskop apparati yordamida tekshirilib, zaharning kuchi maxsus jonivor orqali aniqlanadi. Agar zahar ko'p miqdorda bo'lsa, sichqon tez orada o'ladi. Bir chichqonga antitoksический сыворотка qo'shilgan ушул палочка чыккан жердеки исследуемый материал менен бергенде ал чычкан тирүү калат. А бул чычканга биз ошол больнойдун исследуемый материалынан ушул микроб көрүнгөн анализди бул чычканга бергенибизде за счет экзотоксина бул опытный чычканыбыз өлүп калат. Mutaxassislar mahsulotlarni konservalashda imkon qadar texnik va sanitar talablarni to'liq saqlash kerakligini aytishadi yoki maxsus zavodlarda tayyorlangan konserva mahsulotlarini sotib olish kerak. Sababi ular maxsus tekshiruvlardan o'tib tayyorlanadi. Eslatib o'tsak, o'tgan yilda bir oilaning barchasi konserva mahsulotlaridan zaharlanib, oqibatida ona va bola vafot etgan. Odatda kasallik botulizm tayoqchasi tushgan mahsulotni tanovul qilgandan keyin 12-24 soat oralig'ida boshlanadi. Bu vaqtda kasalxonaga bora olmay qolgan vaziyatlar ham bo'lishi mumkin. Bu haqda muxbirimizga savol bersak, Madina aytingchi, zaharlanish vaqtida birinchi yordamni uy sharoitida ham ko'rsatsa bo'ladimi? Botulizm kasalligiga chalinish ovqatdan zaharlanish kasalligi bilan o'xshash bo'ladi. Unda birinchi belgilarda insonning ko'ngli aynib, bosh aylanishni boshlaydi. Lekin botulizm kasalligiga chalingan insonning ko'z qorachiqlari kattaya boshlaganligi seziladi. Bunday vaqtda bemorni tez orada shifokorga murojaat qilinishi yoki tez yordam orqali kasalxonaga yetkazilishi kerak. Sababi o'tkazilgan har bir daqiqa insonning hayotiga salbiy oqibatlarni olib kelishi yoki xavf yaratishi mumkin. Rahmat, dasturimizni davom ettiramiz. O'sh shahri yo'lovchi tashigan avtobuslarning deyarli barchasida eskirgan. Umumiy 56 jamoat transporti bo'lsa, uning 15i umuman yaroqsiz. Ehtiyot qismlari qimmat bo'lgani sababli sotib olishga munisipal ishxonaning kuchi yetmaydi. O'sh meriyasi esa vaziyatdan chiqish uchun 30 avtobus kelayotganini xabar qildi. U qaysi mablag' evaziga va qachon sotib olinadi? Avtobuslarning soni ortsa, yangi qatnovlar ochiladimi? Navbatdagi lavhada javob olasiz. Sali Abduqarov bugun talabalar shaharchasiga qatnovga chiqmagan. Sababi eskirgan avtobus tez-tez buzilib, ta'mirtalab bo'lmoqda. Shu sababli bir qator nazoratdan o'tkazib, qishda sovuqdan muzlab qolmasligi uchun suyuqlik quyayotgan vaqti. Qishqa antifriz quyib o'tamiz, shu tayyorlayotamiz qishqa. Shunday, shu kamchiliklar ko'pda, bu Xitoyning mashinasi emasi qiyin ekan zapchastlari. Shahar ichidagi qatnovlarni amalga oshirayotgan umumiy 56 avtobus bor. 2010-yildan beri xizmat qilayotgan jamoat transportlarining 35i eskirgan. 21 avtobus esa umuman yaroqsiz. Ularni ta'mirlash uchun 80 ming so'm atrofida ehtiyot qismlar kerak. Biroq bunga munisipal avtomashina ishxonasining kuchi yetmaydi. Liniyaga yetishmaydi. Особенно mına 12 marshrutka shu oyoqqa bizning marshrut boradi, o'shaga biz harakat qilib chiqarishga, oyoqqa 12 marshrutka ko'proq chiqarishga harakat qilyapmiz. Endi eskirgan avtobuslarning muammosi ijobiy hal qilinadi. Aniqrog'i, Yevropa rivojlantirish loyihasi asosida O'sh shahriga 30 avtobus shu hafta oxirida olib kelinadi. Jamoat transportlarining har birining bahosi 83 ming yevroni tashkil qiladi. 70% kredit qatori, 30% grant qatori berilib жатат. Bugungi kunda avtobuslar Bishkekka cheyin kelib, hozir shu yo'lning qatalligidan Sosnovka postida turishadi. Xudo bursa 1-2 kunda kelib qoladi. Yangi avtobuslarning yarmi eskirganlarning o'rnini to'ldiradi. Qolganini yangi liniya bo'yicha yurishi rejalashtirilmoqda. Ochilishi kutilayotgan qatnov Qulatov kichik shaharchasi bilan Manasota hududiy kengashigacha yo'lovchilarga xizmat qilishi ko'zda tutilgan. Жаңы avtobuslardan biz hozir qarayotamiz, ondan bilamiz-ku. Аны biz marshrutlarda elning qatlaminin passajir potokda Photoshopga qarata qo'yamiz. Yevropa rivojlantirish bankining loyihasi asosida bundan tashqari yangi trolleybuslar sotib olish uchun tender e'lon qilindi. Endi yil oxirigacha shaharga 24 trolleybus keladi. Shu bilan birga shahar meriyasi trolleybus liniyalarini almashtirish bo'yicha ham harakat qilishini xabar qildi.
O'lkaning olis hududlarida huquqiy savodsizlik ko'paymoqda. Ko'pchilik fuqaroligini yoki mulkini ro'yxatga olishni bilmaydi. Ayrimlari bu vaqtda advokat olishsa, ayrimlari mablag' yo'qligi sababli o'z huquqlarini himoya qilisha olmaydi. Shu sababli fuqarolarga yuridik yordam berish markazi bugun Navqat rayonida ochildi. Unda yuristlar qaysi yo'nalishlarda yashovchilarga bepul maslahat berishmoqda. Navbatdagi lavhada tanishasiz. Navqatda bepul yuridik xizmat ko'rsatish markazi ochildi. U Birlashgan Millatlar Tashkilotining rivojlantirish dasturining sud adolatligiga imkoniyatni kengaytirish loyihasi asosida amalga oshirilib, bugun ish boshladi. Endi rayonning barcha hudud yashovchilari huquqshunoslardan bepul yordam olish imkoniyati tuzildi. Yordam berish maqsadi shu ekanki, u yoqqa yuguribmiz ekan, advokat ham shu yerda ekan, mana bu ochilibdi. Biz tilaydoshmiz, bizga yaxshi, mana bu qarabam elga. Advokat jonlab u yoqqa chopib ashuna bo'lib qiynalardi el. Shu yer masalasida juda qiyin bo'lardi. Endi bizga yuridik masala nima bo'yicha bor-borini ochilganligi bizga yaxshi bo'lib. Yustitsiya ministrligi uyushtirgan bepul yordam ko'rsatish tadbiri asosida barcha davlat xizmati qaralgan. Unda yuristlardan boshlab mulk va fuqarolikni ro'yxatga olish xizmat xodimlari jalb qilinib, aholiga bepul maslahatlar beriladi. Bu o'zining negizgi maqsadi bu xalqimizning huquq jihatdan ansiyasini jo'g'irlatib, xalqimizga yuridik jihatdan bekor kengash berib. Loyiha aholi orasida qonunlarni targ'ib qilishni ko'zlaydi. Asosan olis hududlar huquqlarini bilmasligi ko'p bo'lganligi uchun ko'pchiligi mulkini yoki fuqaroligini ro'yxatdan o'tkazishni ham bilmaydi. Ayrimlarda ba'zi tasdiqnomalarni olishda ham muammolar yuzaga keladi. Xizmat ko'rsatuv negizida bu kengash beruv negizida bo'ladi. Anan bulardan boyaqi sotqa chiqqanki жұмыстарды atqaruvda ayrim bir dokumentlarni to'ldiruv, arz, исковое заявление deb qo'yamiz. O'shanday arzlarni to'ldiruga jardam ko'mak ko'rsatadi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, bu kabi xizmatlarga aholi orasida talab yuqori ekanligi sezilmoqda. O'tgan yilning 10 oydagi natija bo'yicha huquqshunoslardan 700 dan ortiq kishilar bepul maslahat olishgan bo'lsa, bu yilning mazkur vaqtida ularning soni 1600 ga yetgan. Jami 3000 dan ortiq fuqaroga yordam ko'rsatilib, ularning ko'pchiligi yer masalasi bilan murojaat qilishgan. Endi negizgisi ko'proq so'rovlar o'sha yer jөнүндө so'rovlar bo'lib o'tadi. Muras jөнүндө so'rovlar bo'lib o'tadi. Анан bizde жанагы өзгөчө түштүк тарапта ушул документтер жок жарандарыбыз көп болуп атат да, жана ошол туулгандыгы тууралуу көбөлүктөр. Yustitsiya ministrligi fuqarolarning huquqiy madaniyatini orttirish bo'yicha konsepsiya asosida bu kabi tadbirlar davlatning barcha hududlarida olib borilmoqda. Ta'kidlab o'tsak, huquqshunoslardan bepul yordam olish Olay va Qorag'ulja rayonlarida yil oxirigacha amalga oshiriladi. Oblastning qolgan hududlarda kelgusi yilda ochilishi rejalashtirilmoqda. Jalolobod shahrida maktablar markaziy issiqlik tizimiga ulanadi. Hozirda shaharda 2 maktab va 9 bolalar bog'chasi markaziy issiqlik tizimiga ulangan. Kelasi yili 2 maktabni ham avtonom isitishga o'tkazish rejalashtirilmoqda. Jalolobod meriyasi nima uchun bunday qadamga bormoqda? Muxbirimiz hikoya qiladi. Jalolobod shahridagi nomer 13-maktab markaziylashtirilgan issiqlik tizimiga ulangan. Bu vaqtgacha alternativ isitish tizimiga o'tkazish taklif etilib, lekin amalga oshmagan. Agar buning uchun maxsus o'txona qurilsa, issiqlik uchun sarflangan mablag' 2 barobarga oz sarflanadi. Shu sabab markaziylashtirilgan issiqlik tizimidan chiqarish rejalashtirilmoqda. Byudjetga o'ta ko'p ekonomiya olib keladi. Biroq o'shal uchurda ekologiya tarafidan ishni to'g'ri emas bo'lib qolsa kerak deb o'ylayman men. O'tgan yili qish vaqtida 3.600.000 so'm bo'linib berilgan. Alohida o'txona qurishning yana bir yaxshi tomoni avariya holatlarida o'chib qolish xavfi yuzaga kelmaydi. Shuningdek, shahar bilan birga issiqlik mavsumi boshlanishini kutishmaydi. Bu vaqtgacha maktablar issiqlikni shaharga berilgan issiqlik darajasida olishgan. Bu ish nomer 9-maktabda olib borilgan. Bundan 2 yil avval alohida o'txona qurilib, hozirda ko'mir bilan isitiladi. Ular har yilda issiqlik uchun 3 million so'm atrofida mablag' sarflashgan bo'lsa, bu yilda 100 tonna ko'mir uchun 350.000 so'm sarflangan. Өзүбүздө болгон үчүн биз каалагандай жагып, каалагандай жылуулукту биз өзүбүз ала алабыз да. Жылытуу системасынын астында
котельщиктерибизди, от жагуучуларыбызды барып окуудан өткөрүп келебиз. Разрешение алып келип, азыр иштеп атышат. Jalolobod shahrida jami 48 bilim berish muassasasi bo'lib, uning 11tasi markaziylashtirilgan issiqlikka ulangan. Qolgan 18 bola bog'cha va maktablar alternativ issiqlik bilan isitiladi. Bir yılına 10 milyon akçaga çeyin sarptalaşı mümkün. Mesela için birle mekeme için. Andan sırtkarıдағы 5. mektebimiz var. Al mektebimiz, және ошондой эле 8 бала бакчасындағы şu alternativali көмүргө өткөрүү боюнча iş жүргүзүп атабыз. Hozirda qolgan muassasalarni ham markaziy issiqlik tizimidan chiqarish rejalashtirilmoqda. Bu borada shahar kengashi tomonidan taklif ham berilgan. Reja mahalliy g'aznani tejash maqsadini ko'zlaydi. Dasturimizni xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. Peruda o'rmonlarni yong'in qoplab 7 hududda favqulodda holat e'lon qilindi. Hozirda yong'in qoplagan hududlarda evakuatsiya ishlari davom etmoqda. Bundan tashqari jabrlanganlarga turli yordamlar ko'rsatila boshladi. Yong'in kuch olishiga shamol sabab bo'layotganini mutaxassislar bildirishdi. Peruning shimolidagi o'rmonlarni yong'in qopladi. Ayni damda 2 kishi halok bo'lganligi va 4 nafari jarohat olganligi aytilmoqda. Yong'in o'rmon joylashgan 11 ta hududni qurchovga olgan. Tabiiy ofat o'tgan haftada boshlangan. Yashovchilar yong'in tez tarqalganini aytib xavotirlanishmoqda. Bari ko'z ochib yumganchalik kulga aylandi. Buyumlarimizdan hech birini olib chiquvga yetishmadik. Yong'in oqibatida Peruning 7 ta hududida favqulodda holat e'lon qilindi. Tilsiz jo'dan ulam jalın kuchli bo'lib жатқан аймақтарда o'zgacha abal jariyalandi. Al yerlerde qovuptulukta жоғары көрсөткүчтө belgilengen. Учурда ал региондордо жашоочуларды көчүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Ошондой эле жабыркаган үй-бүлөлөргө жардам көрсөтүлө баштады. Mutaxassislar yong'in tez tarqalishiga to'xtamayotgan shamol sabab bo'lmoqda deya bildirishyapti. Hozirda yong'inni bartaraf etish ishlari olib borilmoqda. AQSh hukumati Rojdestvo va Yangi yil bayrami vaqtida Yevropada terakt xavfi bor ekanligi to'g'risida ogohlantirdi. AQSh davlat departamenti Islom davlati va Al-Qoida guruhlari Yevropada terakt uyushtirishga tayyorlanayotgani to'g'risida aytilgan ishonchli ma'lumotga iqtibos qilmoqda. Amerikalik fuqarolarni sayyohlik va odamlar ko'p keladigan joylarda va jamoat transportlarida ehtiyot bo'lishga chaqirgan. Yevropa o'lkalariga qochqin maqomini so'rab borganlarning ko'p qismi hozirda Vengriya bilan Serbiya chegarasida. Ular chegarani yopilganiga qaramay Bolqon davlatlari orqali o'tib ketishni ko'zlashmoqda. Biroq Vengriya hukumati muhojirlarni o'lka hududiga kirmasligini ochiqladi. Vengriyaning premyer ministri Viktor Orban o'lka hududiga muhojirlarni qabul qilish taklifi yo'q ekanini bildirdi. U bunday qarorni hech qachon o'zgartirmaslikni qo'shimcha qilib o'tdi. Европаға қачқын мақамын сұрап келген мигранттардың бірін да Венгрияның аймағына киргизүүгө ниетибиз жок. Өлкө бийлиги мигранттарды өз мекенине кайтаруу үчүн болгон күч аракеттерин жумшайт. Өлкө аймагына эч ким мыйзамсыз кире да албайт, мыйзамсыз баш калкалап жүрө да албайт. Premierning aytishicha, muhojirlarni o'lkaga qabul qilish milliy xavfsizlik masalasida katta muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Bunga bog'liq o'tgan yil muhojirlarning oqimini bartaraf qilish uchun chegarani temir to'smalari bilan to'sib chiqishgan edi. Shuningdek, minglab soqchilar kuzatuvga olishgan. Premier ministr bunday bayonotni Serbiyaga bo'lgan ish safarida bildirgan. Ammo bunga qaramay muhojirlar Bolqon davlatlari orqali Yevropa o'lkalariga o'tishni ko'zlashmoqda. Ta'kidlab o'tsak, 2016-yilning boshida Vengriya Makedoniya bilan Gretsiyaning chegarasida muhojirlarning oqimiga qarshi ish olib borish uchun tartib soqchilarini yordamga chaqirgan edi. Batkenda bolalar bog'chasi yetishmovchiligidan chiqishi uchun erkin tarbiyalash usuli yo'lga qo'yila boshladi. Unda bolalar ovqatlanish va uxlash xonalari bilan ta'minlanmaydi. Biroq 3 soat davomida tarbiyachilarning nazoratida bo'lib, maktabgacha bilim olish imkoni yaratilgan. Asosiysi bu usulda hunarmandchilikka ahamiyat qaratiladi. Aniqroq aytganda, bolalar o'z qo'llari bilan tabiiy buyumlar bilan o'yinchoqlar yasashadi. Hozirda Qizilbel qishlog'ida 4 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan 280 dan ortiq bolalar bor. Ularning 220si bolalar bog'chasiga boradi. Qishloqdagi barcha bolalarning borishi uchun bog'chaning xonalari yetarli emas. Shu sababli bog'chada erkin tarbiyalash usuli yo'lga qo'yildi. Unda bolalar tarbiyachi nazoratida 3 soatgina bo'lishadi. Bog'chada ovqatlanishmaydi va uxlashmaydi.
эгерде 30 бала эртеден кечке чейин бир комнатада алардын кроваттары ээлейт, ол кроватты бала 2 саат пайдаланат экен да уктаганда. А эгерде ошол кроваттарды чыгарып салып биз 3 саатка эме кылсак, 3 саатта 25 бала ал жерден тарбия алып атат да, билим тарбия. Ko'rsatilgan vaqt ichida bolalar hunarmandchilikni o'rganishadi, zararli o'yinchoqlardan bosh tortib, o'z qo'llari bilan xohlagan buyumlarni yasash imkoniyati tuzilgan. Tabiiy narsalardan o'yinchoqlarni yasashga kerakli mablag' nodavlat tashkilotlarning va ota-onalar tomonidan moliyalashtiriladi. Өнөктөштөрүбүз ата-энелер болгондуктан биз ушу дагы зыяны жок жиптерден, жүндөрдөн ата-энелерибиз бизге дайыма жардам берип турат. Мисалы үчүн мына жүн болгону жүн, кадимки эле натуральный жүндөн жасалганда, бул жүндү илгертен эле биздин ата-энелер апаларыбыз баягы килем кылып жүндөрдү боёгон го. Ошолдой боёкторду боеп туруп эле мындай куклалар жасаса болот. Yangi usul bolalarni qiziqtiradi. Bolalar uchun oddiy o'yinchoqlarni o'ynash, ulardan musiqa chiqarish foydali ekanligini tarbiyachilar yaxshi bilishadi. Waldorf usuli bolalarning ongini rivojlanishini yaxshilaydi. Bir ul bir kızım var. Balam ушул жерде билим алып, тарбияланып мектепке барды. Азыркы убакытта кызым тарбияланып жатат. Балам бул жерде жазганды, окуганды, бийлегенди, ырдаганды үйрөндү. Анан коомдук жерде өзүн алып жүргөндү, чоңдор менен саламдашканды. Азыркы убакытта Абсамат Басмаев мектебинде 1-класста окуп жатат. Ата-энелерге жана мага эч кандай кыйынчылык туудурбады. Qirg'iziston mustaqil bo'lgandan keyin o'lkaning ko'p qishloqlarida bolalar bog'chalari ishlamay qarovsiz qolgan. Uzoq qishloqda yashagan aholining muhtojligi sababli 2006-yili Qizilbel qishlog'ida Barchin bolalar bog'chasi ochilib ishlay boshladi. Batken rayoni hududida umumiy 29 bolalar bog'chasi ochilib faoliyat yuritib kelmoqda. Dastur yakunida ajoyib lavhaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Xokkey bo'yicha musobaqaga tayyorgarlik vaqtida Chelyabinsk jamoasining darvozaboni ajoyib raqs namoyish etdi. Zerikanidanmi yoki o'yin muvaffaqiyatli yakunlandimi, bunisi noma'lum. Raqqos darvozabonning kim ekanligi aytilmagan. Sportchi bo'lsa ham raqs tushish qobiliyati bor ekan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Tuningiz osida o'tsin, xayr-omon bo'ling.